Maher al-Mu'aqili degan profil bor ekan. U Mohir Mu'aqili bu masalalar kerak, o'zbekcha yozib chunki tagiga. Assalomu alaykum, savol, muzika eshitsa bo'ladimi debdilar. Nimaga eshitasiz muzikani? Qur'on eshitib bo'ldingizmi yoki? Musiqa mavzusi bu mavzu to'g'risida qadimdan ulamolarimizni javoblari bor. Mutlaq har qanday musiqa harom degan odamlarga qarshi Imom Shavkoniyni raddiya kitoblari bor. Musiqani hammasi haromligiga ijmo bor deganga raddiya degan kitoblari bor. Musiqani turga bo'lib, uni turiga ko'ra ba'zi turlari joiz ekanligiga dalillar bor. Ba'zi turlarining joiz ekanligiga dalillar bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning davrlarida yo'q. Musiqa chalib, duf chalib, hayit kunida qo'shiq aytayotgan odamlarni, qizchalarni payg'ambar sollallohu alayhi va sallam inkor qilmaganlar. Ular musiqa chalib, ashula aytayotganda kirib uylarda yotganlar. Madinadan bir qizni olib chiqib ketishayotganda qo'shiqchilardan olmaysizlarmi, ular qo'shiqchilarni yoqtiradi deganlar. Harbiy o'yinlarni Oysha onamiz tomosha qilganlarida bo'ldingmi, bo'ldingmi deb Rasululloh sollallohu alayhi va sallam yelkalarini tutib turganlar, ko'rib bo'lgandan keyin chiqarganlar, tushirganlar. Bunga o'xshagan dalillarni keltirishib ulamolarimiz musiqaning joiz doirasi borligiga ilmiy kitoblarida dalillarni keltirib o'tganlar. Hatto ba'zi muhaddis ulamolarimiz, Imom Zahabiy keltirgan ba'zi muhaddis ulamolarimiz bor, o'tnizni yaxshi cholardi o'tni deyishgan. Musiqa bilan shug'ullanganligi to'g'risida rivoyatlarni aytishgan. Bu bunga o'xshagan mavzularni qisqa bitta savol bilan orqasidan javobni eshitib, ha bu mashinaqa ekan devorishlik uchun bermaslik kerak. Bu savollarning javobidan oldin avvalo bilishimiz kerakki, bugungi bizni ummat, bugungi o'zbek zabon musulmonlarimiz aslan musiqa eshitishlikdan eshitmaganligi zarurroq aslida. Eshitmaslikka muhtojmiz aslida. Shu darajada shoyi bo'lib ketdiki, shu darajada ommatul balvo bo'lib ketdiki, eshitmayman desangiz ham quloqingiz tagida musiqa jaranglab turadi. Bugun biz Qur'onni ko'p eshitishimiz, bugun biz ko'proq siyrat eshitishimiz, ilm eshitishimiz kerak. Lekin shunaqa bo'lgan taqdirda ham insof doirasida shariatning usullariga ko'ra joiz musiqa bor ekanligini har doim aytib kelinadi. Ulamolarimiz aytib keladi buni. Mutlaq tin etgan narsa harom deyishlik juda kuchli gap emas. Bundan ixtilof chiqarmaslik kerak. Albatta, eshitmagan odam o'zi eshitmasdan yuraverishi kerak, lekin shariatning insofi doirasida shariatda joiz degan narsalarni biz o'zimizdan yangicha tashaddud hosil qilib, yo'q, bu harom, bu umuman mutlaq mumkin emas devorishlik huquqidan o'zimizga haq yasab olmasligimiz kerak. Musiqaning joiz doiralari bor. O'sha targ'ib ma'nosida, masalan, urushga chorlov uchun odamlarga g'ayrat berishlik uchun dufga o'xshagan, do'mbiraga o'xshagan narsalarni chalish urush maydonlarida. To'ylarda ayollar uchun musiqa ijozati bor. Doirasi qay doiradaligi to'g'risida ixtiloflar bor, to'g'ri. Vatan muhabbati, ota-onaga bo'lgan muhabbat, ulamolarga, ustozlarga bo'lgan muhabbatga targ'ib qiluvchi musiqalar joiz. Bunga o'xshagan narsalarga shariatning ijozati bor bo'lgandan keyin yo'q, bu hammasi harom devorishlik dan biroz chekinish kerak. Shariat o'zingiz eshitmasangiz eshitmang, lekin shariat nomidan bular hammasi harom devorishlikdan
ehtiyot bo'lish kerak, chunki mas'uliyat ortib yuklab qo'yasiz. Bu mas'uliyatdan javobgarlikka o'tib ketmaslik kerak.